yangi yo'lda sakkiz yoshli maktab o'quvchisini olib ketmoqchi bo'lgan erkak qidirilmoqda toshkent viloyati ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmatining ma'lum qilishicha voqea 29 yanvar kuni soat o'n ikkilar atrofida sodir bo'lgan 2013 yilda tug'ilgan 1 sinf o'quvchisi maktabdan chiqqanda uning yoniga noma'lum shaxs kelgan va u bilan suhbatlashgan unga shirinlik olib berishini aytib qo'lidagi maktab sumkasini olib birgalikda bozor tomonga harakatlangan ular biroz yurgandan keyin qizaloq u bilan ketmasligini aytib yig'lay boshlaganida erkak qizga Diya, maktab sumkasini qaytarib o'zi yo'lda davom etgan ushbu holat ijtimoiy tarmoqlarda tarqatilgan videoda ham aks etgan surishtiruvlar davomida qizning ota onasi videodagi shaxsni tanimasligini aytgan ayni paytda qiz sog'lom va ota onasining yonida hozirda ushbu shaxsning kimligini aniqlash yuzasidan shahar ichki ishlar bo'limi xodimlari surishtiruv ishlarini davom ettirmoqda